Ijtimoiy tarmoqlarda bir haydovchi Bo'stonliq tumanidan o'tuvchi 4R12 avtomobil yo'lida o'rnatilgan tezlikni me'yordan oshirgan transport vositalarini qayd etuvchi radar qurilmasi noto'g'ri ishlayotganligini aytgan video tarqalib, jamoatchilik tomonidan keng muhokamalarga sabab bo'ldi. Toshkent viloyati Ichki ishlar bosh boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mas'ullari, O'zbekiston Milliy meteorologiya instituti vakillari hamda jamoatchilik tomonidan holat joyiga chiqqan holda o'rganildi. Meteorologiya instituti vakillari radar qurilmasini soz yoki nosoz holdaligi yuzasidan maxsus tekshiruvlarni amalga oshirishdi. Yakuniy natijalarga ko'ra radar qurilmasi soz holatda ish olib borayotganligi ma'lum bo'ldi. Barcha jarayonlar e'tiroz bildirgan haydovchi hamda jamoatchilik oldida amalga oshirildi. Shunga qaramasdan haydovchi tomonidan yana e'tirozlar bildirilgan video tarmoqlarda tarqaldi. Bu galgi tekshiruvlarda Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti, yo'l harakati xavfsizligi xizmati mas'ullari, O'zbekiston Milliy meteorologiya instituti vakillari hamda yo'l-yo'lakay o'tib ketayotgan xolis haydovchilar ham ishtirok etishdi. Birinchi navbatda e'tiroz bildirgan haydovchining transport vositasida o'sha siz aytgan radar yo'lni o'tyapmiz. Undan keyin esa xolis bir haydovchining avtomobilida sinov jarayonlari amalga oshirildi. Avtomobil harakatlanib o'tgan tezlikni radar qurilmasi to'g'ri qayd etganligi ma'lum bo'ldi. Men o'tganimda 110 ga mangish taraf kelgan, hozir ham xuddi o'sha tezlikda o'tdim, unaqa meni ko'rsatib berishdi, ishondim haqiqatdan ham, lekin unaqa emas. Hozir to'g'ri ko'rsatyapti hozir. O'zingizni transport olsangiz. Ha, mana begona shaxs. Begona. Mana shu shaxsni transport olsangiz, Spark avtomobilini olib ketdi. Mashinani. Qatti. Test qilindi. Hozirgi holat bo'yicha meni hech qanaqa e'tirozim yo'q. Shundan so'ng meteorologiya instituti vakillari tomonidan maxsus tekshiruv ishlari olib borildi. Tekshiruv jarayonini atrofdagi barcha mas'ullar, haydovchilar hamda xolis qatnashchilar shaxsan kuzatib turishdi. Ayni vaqtda ushbu radar qurilmasiga e'tiroz bildirgan haydovchining o'zlari ham tepaga chiqib, radarni ko'zdan kechirmoqdalar. Meteorologiya instituti mutaxassislari tekshiruv natijalariga ko'ra radar qurilmasida nosozliklar mavjud emasligini tasdiqlashdi. E'tiroz bildirgan haydovchiga maxsus qurilmalarning tegishli hujjatlari, sertifikatlari ko'rsatilib, ular haqida tushuntirishlar ham berildi. Bu yangi olingan, biz Rossiyadan olib keltirganmiz. Bu priborni sertifikati bilan birga keladi. Sertifikati endi suruvi tugagandan keyin biz uni o'zimiz qiyoslashimiz mumkin. Imkonimiz bor. Okey, mana amal qilish muddati. Bu sertifikatda yozilgan, mana 12 oy yoziladi, amal qilish muddati yoziladi. Mana 24-dekabr. To'g'rimi? Mana amal qilish muddati. Endi guvohnomani bosing. Misol uchun biz oldingi safar ham ko'rdingiz, keldik. O'sha statsionarni ustanovkada joyidan yechib tekshirdik, o'z guvoh bo'ldingiz. Hamma tezlikni berdi, tezlikni o'zingiz ham ko'rdingiz. Hozir misol uchun mana mobil rejimda ham siz uchun misol uchun kelib mobil rejimda ham tekshirib berdi. O'z ko'rdingiz misol uchun oldingi safargi bilan bu safargi ikkalasini misol uchun anonisi natijasi bir xil chiqdi. Daje plombalarga cho'zsa, plomba ham turibdi joyida. Agar plombalar bo'lmagan taqdirda ham misol uchun gumon qilsa bo'lardi. 10 kun oldin ham to'g'ri ishlagan bo'lgan. Hozir ham mana zinaj to'g'ri ishlayotgan ishonch hosil qildinglarmi? Zinaj 10 kun oldin ham, 1 oy oldin ham, 2 oy oldin ham to'g'ri ishlagan bu. Agar bu qurilmani plombasi buzilib, qurilmada o'zgartirish bo'lgani deydi, unda sizlar aytayotgan shubhaga borsa bo'lardi, lekin bunaqa shubhaga borish hozir umuman kerak emas deb aytdim. Chunki sababi plomba buzilmagan bo'ldi. Xulosa o'rnida aytadigan bo'lsak, ushbu radar qurilmasi yuzasidan haydovchining e'tirozi bo'yicha 2 marotaba o'tkazilgan tekshiruvlarning har birida qurilma soz holatdaligi tasdiqlandi. Yo'llarda belgilangan tezlik me'yoriga rioya etish eng avvalo o'zimizning va atrofdagilarning salomatligini saqlash demakdir. Shunday ekan, barcha haydovchilardan qoidalarga, belgilangan tartibga rioya etgan holda harakatlanishlarini so'rab qolamiz.